Hazreti Aysa tog'dan tushganda to'p kishilar uningga agishib mangdi. Mahav kesli giribtor bo'lgan bir kishi Hazrati Aysoning oldiga kelib, tizlinib, "Taqsir, agar xohlasangiz, meni keslimdan saqaytib pok qilg'aysiz", dedi. Hazrati Ayso uningga qo'lini takkizib turib, "Xohlayman, pok bo'g'in", dedi. Bu odamning badinidagi mahav kesli shu an saqaydi. Hazrati Ayso uningga, "Hozir bu ishni hech kimga tinma, lekin uddul markaziy ibodatxonaga berib, ruhoniyga o'zingning saqayganligini ko'rsat. Ondan buni boshqalarga isbotlash uchun Musa payg'ambarning amri bo'yicha mahav kesildan saqayganlar qilishga tegishli qurbonlikni qil", dedi. Hazreti Ayso Kapernaum shahriga borganda, Rimlik 105 uning oldiga kelib, shafaat tilab, "Taqsir, chokirim palash bo'lib qoldi. Nihoyatda azob ichida uyda yotidi", dedi. "Men berib, uni saqaytib beray", dedi Hazreti Ayso. 105: "Taqsir, uyimga kelishingizga arzimayman. Faqat bir og'iz so'z qilib qo'ysangiz, chokirim saqayib ketadi. Meningmi ustimda boshlig'im, qo'l ostimda lashkarlarim bor. Birga bor desam boradi, birga kel desam keladi. Chokirimga bu ishni qil desam, u shu ishni qiladi", dedi. Bu gaplarni anglab, hayron bo'lgan Hazrati Ayso birga kelganlarga, "Bilib qo'yinglarki, bundaq ishonchni Isroillar ichida uchratmagan edim. Sizlarga shuni aytayki, Mashriq va Mag'ribdan nurg'un Yahudi emaslar kelib, Arishning podshohligida ajdodlarimiz Ibrohim, Ishoq va Yaqublar bilan bir dasturxonda o'tirdi. Lekin Arishning podshohligining rasxo'rlari bo'lgan nurg'un Yahudilar tashqirga, qorong'ulikqa haydilib, u yerda hasratda yig'lab, tishlarini g'uchurlatdi", dedi. Ondan 105ga, "Uyingga qayt, ishonganingdek bo'ladi", dedi. Ilqi chakorning kesili shu an sallamaza saqayib ketdi. Hazreti Ayso Petrusning uyiga borganda, Petrusning qiynonisining qizitmasi o'rlab, o'rin tutib yetib qolgan edi. Hazreti Ayso uning qo'lini tutishi bilanla qizitmasi yenib ketdi. U ayol darhol o'rnidan turib, Hazreti Aysoni kutishga boshladi. Qorong'i tushganda, kishilar jin chaplashgan nurg'un odamlarni Hazrati Aysoning oldiga elib kelishdi. Hazrati Ayso bir og'iz so'z bilanla ulardagi jinlarni qo'g'lavatdi va kasallarning hammasini saqaytdi. Bunun bilan Yashaya payg'ambar orqali uqtirilgan og'riq islohlarimizni u ko'tirdi, kasallarimizni ustiga oldi degan so'z amalga oshirildi. Hazreti Ayso atrofiga olishib olgan kishilarni ko'rib, shogirdlarga ko'lning u qetiga o'tib ketishni buyurdi. Shu chaqda Tavrat ustozlaridan biri kelib uningga, "Ustozim, siz qayerga bormang, men sizga ergishib boraman", dedi. Biroq Hazreti Ayso uningga, "Tulkining o'nkiri, qushning uvisi bor, biroq inson o'g'lining beshini qo'ygudek yerimi yo'q", dedi. Yana bir shogirdi Hazreti Aysoga, "Ustoz,
Atam ölüp onu yerdeki koygucu kütüp, ondan sizge ekşeyçu, dedi. Hazreti İsa onunla, bana egeşkin, ölgenlerini ruhi ölükle özleri yerdeki koysun, dedi. Hazreti İsa kemiga tushdi. Shogirdlarimi tushib bilimangdi. Ko'l ustida ushtumtut qattiq bo'ron chiqib ketgachga, to'lqinlar kemidan halqib ketdi. Bu chog'da Hazrati İsa uxlayotdi. Shogirdlar uni uyg'otib, "Ustoz, g'arq bo'lish oldida turimiz. Bizni qutuldiraysiz", dedi. Yemanchi qo'qqisini ishonchinglar yemi degan ojiz, dedi Hazrati İsa va o'rnidan turib, bo'ron chopqin va to'lqinlarga buyruq qildi. Shuning bilan bo'ron va to'lqinlar butunlay tinchidi. Shogirdlar intayin hayron bo'lib, bir-biriga "Bu zodi qandoq odamdu? Hatta bo'ron va to'lqinlarmi uning gapini anglaydi ekan, ha?" deb ketishdi. Hazreti İsa ko'lning u qetidagi Gadara degan joyga borganida, uningga jin chaplashgan ikki kishi yo'liqdi. Gör qilingan o'nkirlarni makon tutgan bu ikki kishi shuncha vahshiy ediki, hech kim bu yerdan o'tishga jur'at qila olmaydi. Ular Hazreti İsa'ni ko'rgan hamon, Xudoning o'g'li, ishimizga aralashma. Sen vaqt soati kelmasdinla, bizni qiynag'ili keldingmi?" deb to'g'ladi. Shu atrofda cho'ng bir to'p to'ng'iz podsi o'zlanib yuradi. Jinlar Hazreti İsa'ga yolvorib, "Agar sen bizni haydab chiqarmoqchi bo'lsang, to'ng'iz podsiga kirgizvatgin", dedi. Hazreti İsa, "Chiqinglar", dedi. Jinlar chiqib, to'ng'izlarning teniga kirib ketdi. Bütün to'ng'iz podsi patparaq bo'lib, yugurgan peti tikyodin tushib, ko'lga g'arq bo'ldi. To'ng'iz boquvchilar shaharga kechib kirib, bu ishning bosh oxirini va jin chaplashgan kishilarning kechirmishlarini xaloyiqqa taqatdi. Shuning bilan bütün shahardagilar Hazreti İsa bilan ko'rishga chiqdi. Ular uni ko'rganda, uning bu yerdan chiqib ketishini talab qildi.